Qani, bismillahi rohmanir rohim. Оптом qilib Gentra bilan Cobalt оптом qilib berib yuboramiz, xudo xohlasa. 2019-yil metan gazlari bilan 219 ming yurgan, 7600 ga beraman. Jevis rang, 2023-yil, 27 ming yurgan, идеальный наворот lari bilan 11 800 ga beraman. 27 ming yurgan tinov mashina. 23-yil, 80 ming yurgan, 11 800 ga beraman. Bu ham наворот lar bilan, qora rangi. Mokrik, 2020-yil, 240 ming yurgan, 8,5 mingga beraman bunisini ham. 2018-yil, 250 ming yurgan, 6800 ga beraman. 2024-yil, 72 ming yurgan, top toza gazlari bilan 9900 ga beraman bunisini. 2024-yil, 32 ming yurgan, gazlari bilan 10 600 ga beramiz bunisini. 2025-yil, 38 ming yurgan, gazlari bilan bu ham 11 mingga beramiz. 2024-yil, 27 ming yurgan, 10 600 ga bo'lsa, baraka qilamiz. 2024-yil, 47 ming yurgan, bu ham краска si top toza, 10 800 ga beramiz. Hamma mashinalarimizga javobli sotamiz. Kobaltlarimiz краска lari hammasi top toza. Ishonchli qilib, xudo xohlasa, ishlarni bitiramiz. Banki bormi, trading xizmati bormi, nasiya savdo bormi, hammasini bitirib beramiz. Kelgan odamni nima taklif bo'lsa, taklif bilan, xudo xohlasa, ko'nglini xotirjam qilib bitiramiz. Bosamiz, nima deymiz? Mustang Avto eng ishonchli hamkor.